Assalomu alaykum, do'stlar, barchaga. Hurmatli Soyuz Mobile подписчик lari, mana keyingi telefonimiz akamizga 25 Ultrani chiqardik, akalar. Oldindan 1 so'm to'lovsiz. Подарка miz bo'ldi. Стекло, чехол va AirPods'ni, buni оптом narxga berdik. Yana akamizga подарка qilib, mana lotereyamizdan bitta nomer oladi. Shu bir oy ichida o'ylanadigan 16 Pro Max'ni yutib olishlari uchun imkoniyat beramiz. Bu bekorga beriladi. Har bitta klientimizga kreditga telefon olganlar uchun bittadan raqam beriladi. Aka, xursandmisiz? Ha, xursandman. Hammasi rostmikan? Hammasi rost. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. O'zim O'zbekiston, Qoraqalpoqdanman. Kelinglar, olinglar, hammaga taklif qilaman. Biz qayerdan ko'rdingiz? Instagramdan ko'rdim. Pilot YouTube kanallaringiz bor, ishlaringizga omad. Hammani xursand qilib jo'natish hammaga ham nasib qilsin. Ishlaringizga omad. Rahmat, aka. Qani, aka, bitta raqam tanlab qo'ying mana shu yerdaligini, aka. Любой bitta цифра ni. Shuni oldim mana. Если omadim Nechi ekan? Omadim kelib qolsa, Ha, 65 raqami akamizga ketdi mana. 65 raqam. Aka, omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Mayli, rahmat.